Abror domla bo'lsa nimaga g'iybat qiladi, menga telefon qilmaydimi dedi. Sen jinni emasmisan? Meni sen kallang joydami seni? Seni ering bo'lmasa, sen menga nomahram bo'lsang, senga telefon qilamanmi? Telefon qilsam, unda ham gapirasan sen, chiqib aytasanki, menga Abror Muxtor Ali telefon qildi deysan. G'oyibdan, ya'ni ichingda nimadir aylanayotgan bo'lsa, uni tashqariga unaqa qilmasan. Kallangni ishlasan, to'poyliging ma'lumda, kitob o'qimaysan sen. Ya'ni bitta kitobni bersa boshdan oxirgacha o'qimasdan uxlab qolasan. Oshqozoningdagi ko'katlaring biroz bichilib ketib qoladi kitob o'qisang. Qo'ysan, aralashma unaqa narsalarga. Domlalarning ustidan kulma, uzoqqa bormaysan. Hazrat rahimahulloh katta ketma. Biz bo'ladi o'zidan avliyoni yoqib olib to'chma. Keling, men sizni o'qib qo'y. Keling, keling. Keling qizim, o'qib qo'y sizni. Keling. Bilamiz buna qalan. Shu uchun gapirishmasin, men iltimos. Assalomu alaykum, Nursan. Sen şunaqa svetoy bo'lsang, shunaqa to'g'ri ekansan, domla ekansan demayman ki. Yuzimga gapirmaysan, telefon qilmaysan, gapirmaysan. Nima qilarding videoni chiqazib, tarqatib, o'zichi o'zini ko'rsatib, bu domla faqat shu qizlarni chaynab g'iybat qilib o'tiradi. Bu qanaqa domla? G'iybat qiladigan domla qanaqa domla u? Men shunaqa yomon ekanman, shayton ekanman. Nimani deb tashamadi u buni menga, de? Masala. Nima qilasan? Mandaki bo'lim. Men yomon ekanman. Sen yomonmisan unda? Sen ham yomonsan unda. G'iybat qilsang-ku. Mumkin emas. Domlaga g'iybat qilish. Shunaqa ilmli inson ekan. To'g'risi-da. PR kerak unga. Конечно, PR kerak. Bo'ladi. Ma'lum, Alloh xohladi bunaqalarni. Ko'ramiz. Он тупой дебил. Svoje oči domle, idiot domle. Shu mani muxlislarim, eng zo'r muxlislar deb. Men sizlarni yaxshi ko'raman, rahmat. Doimo qo'llab. Tushunarli. Negadir sizdan Munisa Rizayeva xafa. Chala domla, menga sivyazga chiqsin aqlli deb yozmoqda. Negadir, bilmadim. Munisa Rizayeva. O'rtangizdan nimadir o'tdimi? Munisa Rizayeva. Muslima ayollarimizni hijobi to'g'risida o'zi loyiq bo'lmagan gapni gapirib yubordi. Bu gapni oqlashi mumkin o'zicha. Men undog'idim, qalbim kristalniy bo'lish kerak deb o'zini oqlashi mumkin. Men yer yuzida qoraman degan men juda ham rasvo bo'lib ketyapman degan odam yo'q. O'g'ri ham o'zini haqman deydi, fohisha ham o'zini to'g'riman deydi. Men bu bilan Munisa Rizayevani fohisha deyotganim yo'q. Lekin Munisa Rizayevaga jonli muloqotida odamlar ochiq-sochiq kiyinibsiz desa, hijobga sakrayapti. Ko'rganmiz hijobliklarni deb. Meni onam hijobli, meni singlim hijobli, meni opam hijobli, meni ayolim hijobli. Qizim inshaalloh robbil alamin hijobli. Nimasini ko'rding Munisa Rizayeva? Nimasini ko'rding? Sen kimsan hijobliklarni ko'rdim deydigan? Sen munkar nakirmisan kuzatib yuradigan. Senga savol berilyapti. Kiyimingni to'g'rilagin deb. Yo, men qalbim toza meni deb ketaver. Hijobliklarni nimaga tilga olyapsan? Ko'rgan bo'lsang, sendan so'rayaptimi bir kishi? Hijobliklarda nima aybi bor? Deyishdi. Shu gapni gapirganimiz uchun bizdan xafa. Xafa bo'lgan bo'lsa burnini tishlasin. Tishla olsa bemalol. Tishla olmasa o'sha tajribani qilsin. Biz bo'ladi o'zidan avliyoni yoqib olib to'chma. Keling, men sizni o'qib qo'y. Keling, keling. Keling qizim, o'qib qo'y sizni. Keling. Bilamiz buna qalan. Shu uchun gapirishmasin, men iltimos. Assalomu alaykum, Nursan. Munisa yana javob yozdi. Men hammani gapirmaganman. Bahona bu. Bahona.
Men hammani gapirmaganman degan gap bahona. Bu gapni men hammadan o'g'irlamaganman degan bilan bir xil. Videoni kesib tashlashgan. Men hammani qotil emasman, 2-3 ta odamni o'ldirdim xolos, bir xil. Munisa Rizayeva, mendan yoshing kichkina, meni bilishimcha, men bilaman kimlar orqali bu hozirgi holatga kelganingni. Sen sansirashimdan madaniyatsizlik yasashga urinmagan u. Senga emas, hijoblilar haqida ko'pini ko'rganman deyish. Sen o'zingni sohangni qilib yuraveram demayman men. O'zi sen qilib yurgan sohang, sen tashlayotgan qadam, seni atrofingda o'sha pul uchun harakat qilib yurgan odamlar menga düşman bo'lsa, to'dalanib kesin. Men qo'rqmayman birortasidan. Nimaga? Qilayotgan ishing xato mumlisa. Men bitta narsaga biroz xursand bo'ldim. Shu gaplardan keyin ro'mol o'rab, ro'mol haqida chiroyli gaplarni gapiryapsan. Bu yaxshi bu, qalbingdan nimadir bor. O'shani rivojlantir. O'zingni oqlashga harakat qilma. O'zingni oqlagan saring seni qora ekanliging tashqarida ma'lum bo'ladi. O'zingni oqlama. Qilib yurgan ishingni islom nuqtai nazaridan hech kim oqlamaydi. Uni hech kim gapirmayaptiki, qilib yuraver. Endi shu vaziyatda nima ro'mollilarni gapiryapsan? Nima qildi senga ro'mollilar? Ha, ro'molni o'rab olib yomon ish qilib yurganlar bor. Ha, ochiq sochiq yurib ham o'zini iffatini saqlab yurganlar bor. Buni hech kim talashmaydi. Nima uchun ro'mollilarni ko'pini ko'rganman deyapsan jumlada? Noto'g'ri bu. Mendan yoshing yosh, noto'g'ri, o'zingdan kattani gapini ol. Olmasang, mabodo shu hozirgi kunda men bunga oxirigacha boraman deb harakat qilib ko'r, qo'lingdan nima keladi? Nima keladi? Hech narsa kelmaydi. Sen Allohni diniga qarshi gap gapiryapsan. Men senga buni isbotlab beraman xohlagan joyingda. Sen hijobli haqida emas, o'zingni kiyiming haqida bergan savolga javob ber, bo'ldi. Aytgin, to'g'ri aytyapsan. Endi inshaalloh bizga ham nasib qilsin deyapsan. Bu to'g'ri. Mana bu gap to'g'ri. Bizga ham hijob nasib qilsin, bizga ham ro'mol nasib qilsin. Bu gap to'g'ri. Bu gapni gapirishingdan men xursand bo'ldim. Lekin hijoblilarni ko'rganman deyishing noto'g'ri. Tan olgin, nima qilasan gapni aylantirib. Noto'g'ri gaping. Buni hamma biladi noto'g'riligini. Qalb bo'lib kristal bo'lish kerak, miya deyapsan. Ruh, qalb kristalni bo'lish kerak. Uni kim javob beradi? Munisa, qaysi yapon apparati chiqdi insonning qalbini kristal ekanligini isbotlab beradigan? Elon Musk buni taqdim qildimi? Munisa Rizayeva tin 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 buni qalbi kristalni. Qatta bor bunaqa apparat? Yo'q bunaqa apparat. Kim qalbim kristalni, qalbim toza desa, bu odamning qalbida kir bor. Chunki o'sha kir borligi uchun o'zini toza deb tashqariga reaksiya bildiryapti. Ali radhiyallohu anhu aytganlar, o'zini oqlagan odamda qora borki oqlayapti deganlar. Seni qalbing kristalni bo'lsa, uni aytishga nima ehtiyoj bor? Bu narsalarni aytyapmiz biz. Meni shaxsiyating qiziqtirmaydi. Men mutlaqo seni kuzatadigan odam emasman, lekin bu mavzu ommaga chiqqanligi uchun men aytdim. Bu bizning vazifamiz. Ha, buzuqlar har joyda bor, lekin hijob o'ranish bu islomning shiori. Bunda